hamma zamonlarda bo'lgani kabi bugungi kunimizda ham qalbidagi mehr oqibat tanazzulga uchrab o'z rohatini o'ylab otalarini qariyalar uyiga keraksiz buyumday tashlab ketgan ayrim noqobul farzandlarga qarovsiz otalar tilidan vijdon xitobi. Aziz zamondoshim, sizdan qismat koshonasi bo'lgan hayot ko'zgusiga bir muddat boqishingizni so'rayman. Qiz bolani tarbiyalash og'ir inim. Bilsang meni yuragimni g'amlar yedi. Uylandingmi? O'lguningcha yo'qdir tinim. Qani endi sen ham ota bo'lsang edi. Umr ko'rdim tirikchilik kuyida man. Qo'y so'ygandim farzandlarim to'yidaman. Bugun esa qariyalar uyidaman. Qani endi sen ham ota bo'lsang edi. O'ylab ko'rsam hayotimdan nolib o'zim. Xotin o'g'il tuqqan kunda g'olib o'zim. Qariyalar uyiga. Esing joydami? Dadamni qariyalar uyiga tashlab kelamanmi? Jonga tegdi desang bo'lam. Shudir so'zim. Qani endi sen ham ota bo'lsang edi. Bola boqdim quvvat bo'lsin belimga deb. Og'ir kunda madad bo'lsin elimga deb. Ular meni tashlab ketdi. Ortiqcha deb. Qani endi sen ham ota bo'lsang edi. Ko'p zotlarga bosh egandim bolam uchun. Bugun esa dardi sarman olam uchun. Shu so'z meni mayna qilgan zotlar uchun. Qani endi sen ham ota bo'lsang edi. Tushunmadim dada. Nima qilganingiz bu? Meva olib kelib qo'yganmiz-u. Ey, Hayrat, chirigan olmalaringizni tiqishtirib nima qilasiz? Menga qara, Hayrat. Sen aralashma. Shahnoz! Qaramaysanmi dadamga? Dada, boring. Xonangizga chiqing. Boylik senga baxtni in'om etarmikan? Shu so'zlarim qulog'ingga yetarmikan? Ota bo'lish senga nasib etarmikan? Qani endi sen ham ota bo'lsang edi.
bilagida g'ayrat jo'shgan polvon bolam. Xotinchasini maqtayotgan osmon bolam. Otasini tirikligi gumon bolam. Qani endi, sen ham ota bo'lsang. Qariyalar uyida qon yutmoqdaman. Qismat ekan, azob chekib o'tmoqdaman. Kelishini mushtoq bo'lib kutmoqdaman. Qani endi, sen ham ota bo'lsang. Qaytar dunyo olovida yonib ketma. Sen ham mendek bu dunyodan nolib ketma. Qariyalar uyida hech qolib ketma. Qani endi sen ham ota bo'lsang. Mana bu meni tashxis natijalarim. Nech kundan beri o'zimni qandaydir yomon his qilayotgandim. Bir ikki marta ko'nglim behusur bo'ldi. Sizdek homiladorlik mavjud. Homiladorlik? Tabriklayman. Buni qara. Onang meni chorlamoqda. Xayr bo'lam. Umr o'zi 3-4 kunlik sayr bo'lam. Faqat tobut ko'targanda chayir bo'lam. Qani endi sen ham ota bo'lsang edi. Onang meni chorlamoqda. Xayr bo'lam. Umr o'zi 3-4 kunlik sayr bo'lam. Faqat tobut ko'targanda chayir bo'lam. Qani endi sen ham ota bo'lsang edi.